Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilar: kun rosa isib ketganda Alloh yer ahliga quloq solib turar ekan, qarab turar ekan. Ya'ni bu degani siz bilanmanda, qani bandalarim nimadirkan bu issiqlarda. Shunda qaysiki banda qandayam issiq, ey Allohim, mani do'zax issig'ingdan, do'zaxni issig'idan o'zing saqlagin desa, jahannamga Olloh aytar ekanda: ey jahannam, falon falon bandalar sandan panoh so'radi mandan, san bilib olgin, o'sha bandalarimni sanga kirg'izmayman derkan. Qarang, qanchalik bu issiqqa qilgan duoyimizga bo'lgan mukofotni ko'ringlar. Shuning uchun bo'lmay ketdi, yondirib yubordi, u bo'lib ketdi, bu bo'lib ketdi demasdan, xuddi shu gapni aytish kerak.